Assalomu alaykum, ey vatandoshlar. Muborak kunlarda ko'rishdik didor. Mag'rur va masrur bo'lsin bu boshlar. Parvardigor o'zi bizga madadkor. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Hurmatli ota-onalar, muhtaram ustozlar va o'quvchilar. Bugungi xotira va qadrlash kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan Xotira aziz, Qadr muqaddas nomli tadbirimizga xush kelibsiz. Tadbirimizni ochib berish uchun so'z navbatini ma'naviy va ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Ismoilov Roman akaga bersak. Assalomu alaykum aziz ustozlar va tadbirimiz mehmonlari. Bugun maktabimizda tashkil qilingan 9 may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan o'tkazilayotgan tadbirimiz guvohi bo'lasiz. Hammangizni bayram tadbiri bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tadbirimiz ochiq deb e'lon qilaman. Bugun tadbirimizga O'zbekiston Respublikasi Davlat statistika qo'mitasi makroiqtisod indikatsiya va milliy hisoblash bo'limi boshlig'i O'rozbayev Rahmatjon o'zining sovg'asi bilan tashrif buyurgan. Sovg'angizni topshirishingiz mumkin. Assalomu alaykum ota-onalar, aziz ustozlar. Mana bugun xotira va qadrlash kechasi munosabati bilan yig'ilayotgan tadbirda ishtirok etayotgan ekanmiz. Hammani shu bayram bilan tabriklayman, muborakbod etaman. Shu aziz o'quvchilarga mana men ham shu maktabda o'qib, hozirgi kunda O'zbekiston Respublikasi Davlat statistika qo'mitasi makroiqtisodiy indikatorlar va milliy hisoblar boshqarmasida bo'lim boshliq bo'lib faoliyatimni olib boryapman. Hozirgi kunda mana respublika bo'yicha tadbirlar uyushtirilyapti, kitobxonlik, kitob sovg'asi maktablarga taqdim etilyapti. Shu munosabat bilan men ham shu o'zim o'qigan maktabimga arzimas bo'lsa ham kitob sovg'a qilish uchun tashrif buyurdim. Hammaga rahmat. O'qishlarida hammasida omad tilayman. Assalomu alaykum, bizlarni ilm sarchashmalaridan bahramand qilayotgan aziz ustozlar. Assalomu alaykum, mehri daryo, qalbi qaynoq, tinib tinchimas muhtarama ustozlar. Assalomu alaykum, ushbu kechamizning asosiy mehmonlari bo'lmoq hurmatli faxriylar. Allohning ilom etgan ajoyib go'zal kunida siz bilan didor ko'rishganimizdan g'oyat mamnunmiz. Xush kelibsiz Xotira aziz Qadr muqaddas mavzusidagi kechamizga. Tinchlik muborak so'z, muqaddas kalom. Keksalarimiz duosida, ezgu niyatlarida bu so'zni takror va takror eshitamiz. Ne baxtki muqaddas zaminimiz mustaqil O'zbekistonimizda osoyishta hayot hukmron. Osuda turmush biz baxtiyor avlodlarga nasib etgan. Mamlakatimiz mustaqillikka erishgach, azaliy qadriyatlarimiz tantana qilib, yurtimizda ko'plab bayramlar nishonlana boshladi. Barcha bayramlarimiz o'z mazmun mohiyatiga ko'ra, xalqimizning azaliy tantana, urf-odat, orzu-umidlarini namoyon etadi. Shu jumladan o'tgan, yodga olinayotgan, nuroniy bobo-momolarimiz qadrlayotgan bugungi kun ham. Barchamizga ma'lumki, 1999-yil 9-may kuni poytaxtimizda 2-chi jahon urushi yillarida martlarcha halok bo'lgan o'zbekistonlik jangchilarimiz xotirasini abadiylashtirish maqsadida barpo etilgan xotira maydoni majmuasi ochildi. Urushdan qaytmagan 450 mingga yaqin yurtdoshimiz nomi zarhal harflar bilan xotira kitobiga bitildi. Xotira maydonidagi motamsaro ona haykali qoshiga har kuni ko'plab ziyoratchilar tashrif buyurishadi. Jigarbandini urushga jo'natib, butun umr intizor bo'lib kutgan Munis ayolning g'amgin qiyofasida biz urush dahshati, tinchlik qadrini his etamiz. Bunda necha avlodlarning sog'inchlari bor, bunda nomlar jimirlatar jon birlatanni, ustunlar ham xotiraning o'ziday poydor ko'tarib turganday ulug' vatanni.
9 may kuni erta tongdan yurtimizning barcha viloyatlaridagi xotira maydonlarida urushda xizmat qilgan mart o'g'lonlarimiz yodga olinadi. 1941-1945 yillarda bo'lib o'tgan 2-chi jahon urushiga ketgan ko'plab yurtdoshlarimizga ona vataniga qaytib kelish nasib etmadi. Minglab er yigitlar qonli janglarda vatan ozodligi yo'lida martlarcha halok bo'ldi. Lekin ularning martligi, vataniga bo'lgan sadoqati sabab mana shunday osuda hayotda yashash baxtiga egamiz. Xotira bu ko'hna kitobning to'zg'ib yo'qolgan varog'i, tiklay olsang yo'qolgan bobin tiniqlashar fikring chirog'i. Sen mening bobomsan xotira, sen mening momomsan qadir, bir uzun yo'llari xotira, bir qadim yo'llari qadir. Xotira ko'nglimning tog'lari, qadir ko'ngil suyangan daraxt. Men ham bir nodayman xotira. Inson xotirasi azizdir. Xalqimiz qadim-qadimdan o'tgan avlodlarni munosib xotirlab, qadrlab kelgan. Xotira millat tarixi, uning qadriyatlarini, madaniyat va ma'naviyatini mujassam etadigan buyuk qadriyat. Xotira o'zlikni anglashda o'tmishni doimo yodda tutishga bot-bot da'vat etib turadigan muqaddas tuyg'u. Inson o'zining kim ekanini xotira va qadr tuyg'usi orqali chuqurroq anglaydi. Yurtdoshim haykalni aylab ziyorat. Ruhingni mardlikka o'rgat kelsin ham. Vatanga qasamiyot qilgil va abad uni yuragingda o'rnat kelsin ham. Bobojon, qayerga ketyapsiz? Axir bugun dam olish kuni-ku. Bolam, sen bilan bir yerga borishimiz kerak. Ko'nglimni yozib, olis xotiralarimni yodga olmoqchiman. Borasanmi bolajonim? Boraman bobojon, boraman. Faqat qayergaligini ayting. Xotira maydoniga qizim. Mayli bobojon, yuring. Bobojon, bu kimning haykali? Bu farzandini urushga jo'natgan va kelishini intizorlik bilan kutgan ona haykali. Qizim, mazkur yodgorlik yurt tinchligi uchun jonini fido qilgan mart o'g'lonlar va ularni kutib yashagan mushtipar onalar xotirasini abadiyatga muhrlash maqsadida o'rnatilgan. Bobojon, odamlar motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yishyapti. Men ham qo'ysam maylimi? Mayli bolam, mayli. Kim do'stim, bir lahza sukut saqlaylik. Baxtimiz qurboni bo'lganlar haqqi, nomlarin yod etib bir-bir yo'qlaylik. Xalqim deb, yurtim deb o'tganlar haqqi. Ular yosh edilar hayotga tashna, to'yib ham totmagan sevgi otashin, umid g'unchalari barq yozmay yashnab, abadiy qo'yganlar tuproqqa boshin. Ota edi ular, oilaga bosh. Faxrlanib eslar o'g'il qizlari, nogahon ko'zlardan sizib chiqar yosh, urush solgan dardning bitmas izlari. Fidolar qabrida kezaman beun, mayus bir kuychalar qalbim torlari, alvon chechaklarga burkanib bugun, bunda yotar baxtim ijodkorlari. Ko'zlaringa olmagan hech yosh, bunga ko'nglim berolmas bardosh, yomonlarga egmagansan bosh, mayus turgan ona haykali, intilarsan yaxshilik sari, bag'ring kengdir dunyolar sari. Hijron qaynar o'tsa ham yillar, o'g'lan kutgan ona haykali. Qariya, Moysafi, faxri kim o'zi? Sizning duoingiz ijobat bo'lsin. Insonni qadrlash maqsadning ko'zi, sizni ardoqlagan sevinchga to'lsin. Hayotiy tantana har faxri so'zi, kelajak avlodlar o'ynasin, kulsin. O'zlari yurtga ko'rib bo'lgan faxrilar, bizni duo qiling, aziz faxrilar. Farzand degan quyoshi bilan umri o'tdi, sezmadi momom, sadoqatu bardoshi bilan bu dunyoni bezadi momom, totgan edi ko'plar qatori. Urush degan so'zning zahrini qaytgan edi Berlindan yori, qo'lsiz, oyoqsiz azoblarga berib bag'rini. O'qi o'rgan, olim bo'l bolam, dedi menga, tirgaksan tirgak, bo'lma aslo o'zgiga qaram.
Sen xurlik deb urguvchi yurak, 8 qo'rg'on, 8 ta qalqon tikladilar 8 boshpana nokaslarga. Etmay fidojon zulmlardan qildilar pana. Tunlarni ham hatto tun demas. Tinchlik uchun jonin ayamas, vatan himoyasi yo'lida tolmas. Bor bo'lsin ko'ks qalqon posbonlar. Posbonlar qo'shig'i ijro qiladi 4-asr o'quvchisi Yo'ldoshov Asilbek. Quyosh bor ekan, tirikdirman men. Bu ko'ngil entikib yana vatan der. Qalbimning eng chuqur yerida yotgan, eng qutlug' yagona so'zim vatandir. Vatanparvarlik g'oyalarining shakllanishi oiladan boshlanadi. Bu jarayon bobolar o'g'iti, buvilarimizning nasihati, ota ibrati va ona mehri orqali amalga oshadi. Bugungi kechamizga ota-onalar, mehnat faxriylari ham tashrif buyurishgan. Hozir esa ularning fikrlariga quloq solsak. 74 yil bo'lyapti. Bu nishonlanib kelmoqda O'zbekistonda. Keyinchalik O'zbekistonda xotira qadrlash kuni deb ham kiritildi. Buning mazmuni nimada, bolalar? Buning mazmuni shundaki, bu odamlar mana qo'yingohlarga borib ziyorat qilib marhumlarni hurmat qilish asosiy maqsadi. Bundan tashqari shu qo'yingalarni obodonlashtirish, tartibga keltirib, bundan tashqari yana mana shu oxiratni tan olish, mamallikni ketkizish odamzod o'zida yuzaga keladigan mana shu maqsadlar ko'zlangan. Ikkinchi jahon urushiga yer yuzida ko'p mamlakatlar qatnashdi albatta. Bu ko'p yer yuzida ko'p vayronalarga chirka olib keldi. Yer yuzi bo'yicha 50 millionga yaqin odam halok bo'ldi. Esir bo'yicha esa 20 million odam halok bo'ldi. Mana shu davrda O'zbekistonda 6,5 millionga yaqin aholi bo'ladigan bo'lsa, shundan 1,5 millioni urushga safarbar qilindi. Shundan 500 ming odam qaytib kelmadi. Kelganlarim ko'pchiligi yarador, nagran bo'lib qaytdi. Endi mana shu davrda O'zbekistonga 1 millionga yaqin yaradorlar, yetim bolalar, mana shu 1 millionga yaqin O'zbekistonda gospital tashkil qilinib, mana shu yerda saodat ofitsiyalar davolandi. Mana shu 1 million kelgan bo'lsa, 300 mingga yaqini yetim qolgan, ota-onasiz qolgan bolalar edi. Mana shu bolalar O'zbekistonda O'zbekiston o'z bag'riga olib, mana shularni yedirib, ichirib tarbiyaladi. Endi mana shuni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, endi shu yerimizda, yurtimizda hech qachon urush bo'lmasin, tinchlik bo'lsin, salomatlik bo'lsin. Sizlarga ham o'qish ishlaringizda kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Doimo omadlar yor bo'lsin. Assalomu alaykum, yigit va qizlar. Xotira va qadrlash kuni bilan sizlarni chin yurakdan tabriklayman.
сізге ұзақаш тілеймін, кең дәулет тілеймін. Келесі жылым шу қадірлеш күніне нышанлаш біздерге һәм сізлерге нәсіп қыла берсін. Неміс басқыншылары 170 дивизиямен бізден естерге хұжым қылды бұл. 170 дивизияда 5.5 миллион ахалы бар еді. Лекін бұны Сталиннің несімен, қалған адамдарымыздың несімен күрешілмеймен бәрі аман қалды. Қолда бізе еңдік, ұрады еңдік. Одан үндік ұрыш болмасын. Мұны бағалар сау болсын, саламат болсын. Бұрай оқысын, ұрадемір ешіне айтқан, оқы ва ең оқы деген. Білімден яқшыра қазине болмаз. Қолыңдан келгенше тері алсаң бәз. Білім байлығы тоймайды адам, кәмеймес башқаға қанша берсеңім. Білімің асманға жеткен болсаям, башқарадың ілімге құлақ сал бірдем. Саламат болыңдар, сау саламат болыңдар. Ассаламу алейкум, құрметті оғыл қызларым. Мына бүгін қатира күні нышарлап отырмыз бүтін. Өзбекстанымыз бойынша һәм мәктәпләрде, районларда болып отыр. Менің айтатын гәпім, һәммәсінің данныларын айтып отырмын ортақтар. Ұлық Отан ұрышы дәуірінде һәлак болған аталарымыз, әкелеріміз, туышқандарымыз набыт болып кетті. Шу мұсылманлардың жайлары жәннаттан болсын. Мына қағалы перзентлер бұлар, перзентлеріміз сау болғай. Не істегі болса, Құдайым істегіне еткей. Менің айтатын гәпім, енді мұндай тыныштық еш қашан болған емес. Мұндан бияғына шу тыныштық болғай, тыныштық болғай. Біздер көп па азма яман вақтыларды көріп өттік. Енді оны айтып отырушылық қажеті жоқ. Ұрыш вақтыларында кейінімізден ізбішіне кеп көп адамдар әлі көп. Оны айтып отырушылық қажеті жоқ. Көп мәге кәпірлігім жоқ. Енді қазір шұлдай шарайт яхшы болып тұрыпты. Ешкім оны тән ала алмайды. Мына Өзбекстанда жүда яхшы раваждануш болып жатыр. Рахмет мұны тәшкіл еткендерге. Мына перзентлеріміз оқысын, қандай оқышта оқиман дейді. Германияға барып оқима, Америкаға барып оқима, жол ашық. Мұның да шарайты ешқандай болған емес. Мұндан ам раваж оғай. Шу перзентлеріміз яхшы оқығай, сау оғай. Қыздарымыз, оғыларымыз, отырған ортақлар сау саламат болсын. Мына бүгін шу қатирова қадірләш тәдбиріне жығылып отыр. Кәміз шу фұрсаттан пайдаланып, шөрге келген мейманларды һәммәләрін байрамынан тәбриклеймін. Құдайым яратқан екен, енді еш қашан ұрышты көрмейік. Болмасын бізден кейінгі перзентлеріміз, біздер әм көрмедік, бізден алдыңғы өткен аталарымыз, енелеріміз көрді, біздерге айтып берді шыны, шылардың шы ештіп, құдды шы ұрыш арасында жүргендей болдық. Құдайым мен шу бүтін дүния аналар намынан тілеймін, енді һәмеше тыныштық болсын. Мен үш нәбирем оқиды шу мәктепте. Оларны һәр күні оқышқа күзетер екенмін, ғафыр ғұламның шындай сәтірлеріне айтамын. Әла мәмлекетінің әла перзенті. Біліп қой ке сені өтен күтеді деп күзетемін. Мәктептен келсе гоя бір ұлық нәрселерден келатырғандай күтіп алама. Яқшы келдің ме балам, оқушыларың яқшы ма, оқытушыларың келді ме деп. Жұның үшін Құдайым енді тіршілік болсын. Еш қашан бұл бағаларымыз яман күнді көрмесін, аш болып нан емесін. Бүтін дүния аналар намынан тілеймін. Елімізде, юртымызда һәмеше молшылық, яқшы күндер бола берсін. Urushlar qadim-qadimdan insoniyat boshiga katta kulfatlar solib kelgan. Urush tufayli qanchadan-qancha odamlar qurbon bo'lgan. Ayollar beva, bolalar yetim qolgan. Shuning uchun ham yuragida odamzodga mehr-muhabbat bo'lgan har qanday inson urushni qattiq qoralagan. Hamisha unga qarshi chiqqan. Tinchlik uchun kurashda ayniqsa olimlar, san'atkorlar, shoir va yozuvchilarning ham xizmati kattadir. Erkin Vahidovning Nido dostoni ham xuddi ana shu urush va u olib kelgan kulfatlar, u yetkazgan jarohatlar haqidadir. Doston 20 yil avval urushda halok bo'lgan otasini xotirlayotgan farzandning xayollari, istiroblari bilan boshlanadi. Oradan 20 yil o'tib ketgan bo'lsa ham, hamon uning jarohatlari bitgani yo'q. Hamon yer qaridan o'g'lim degan nido yangrab turadi. Hay qaraman tog'lar bag'ridan. Gumburlagan sado keladi ona yerning otash qaridan. O'g'lim degan nido keladi.
o'g'lim, vujudimni chulg'ar alanga, bo'g'zimga tiqilar hayajon. Mana men o'g'lingiz dardli olamga, sizdan tanho yodgor so'ylang otajon, so'ylang bir daqiqa quloq solayin. Ovozingiz tinglab to'yolmaganman, bir marta yo'qotib topa olmaganman. Xayolimda tiklab olayin otajon, men axir Lug bu so'zni 20 yil olmadim tilga, 20 yil saqladim dilda. Armonli o'g'lingiz tinglaydi sizni, so'ylang, eshitaman. Vujudim tilka, yuragimni yoqar o'tli istirob. Ammo ko'zlarimda bir tomchi yosh yo'q. Bag'rim yo'q, bu kun menga bermoqda azob. Sizning ko'ksingizni teshgan qora o'q, silqib oqayotir ko'kragimda qon. Qalbim o'rtanmoqda so'ngsiz armonim, yurak qonim bilan bitgan dostonim. Sizga bag'ishladim, otajon, xayolning tumanli pardasi aro. Yillar ko'z oldimdan charx urayotir, qishloq ko'chasidan zanjirday qaro. Alloh balaligim yugurayotir. Dunyo qayg'usiga bo'lmagay oshno. Qah-qah urayotir, barq urayotir, bilmas boshi uzra bulutli samo. Chaqmoq chaqayotir, guldirayotir. Bilmas yaralganga bu majruh dunyo. Qasos so'rayotir, von urayotir. Qadamlar, qadamlar, og'ir qadamlar. Itiklar zarbidan titraydi tuproq. Qayerga ketmoqda shuncha odamlar? Nahotki yo'llari shunchalar yiroq. Ana ko'ryapsanmi? Mening dadamlar. Dada, ovozim hech chiqmaydi biroq. Yugraman ortga ketar qadamlar. Yig'layman ko'zimga kelmaydi namlar. Murg'ak vujudimda faqat zo'r titroq. Bo'g'zimda alamlar, achchiq alamlar. Yo'lning o'rtasida turibman chuqchoq. Poyezd qichqiradi. To'xtang odamlar. Qayga ketmoqdasiz? Qani dadamlar? Tepamda yonadi zangori chiroq. Cho'chib uyg'onaman. Onam qoshimda. Mehribon qo'llari otash boshimda. Nega yig'layapsan, yolg'izim qo'zim? Tur uzoq uxlay qol, ko'zlaringni yum. Orom ol, men senga allalar aytay. Tongda peshonangdan o'pib uyg'otay. Ana derazanga qo'nibdi hilol. Bosh egib so'ramoqchi savol sening kipriklaringga. Sochmoq bo'libsa hilol tepasida. O'ynaydi yulduzlar. Men sening baxtingman degandek go'yo. Imlab chorlamoqda yoqut siri yo. Senikidir bular. Senikidir bari. Sening osmonlaring, zarqandilari, somonchining yo'li, sening yo'llaring. Uzatsang Zuhroga yetar qo'llaring, ulg'ay bolajonim, ulg'aygin tezroq sening yo'llaringga yulduzlar mushtoq. Hozircha orom ol, yolg'izim qo'zim. Tun uzoq uxlay qol, ko'zlaringni yum. Olis sohillardan ufqdan nari o'lim sochmoqdadir. Yov quzg'unlari o'lim sochmoqdadir. Elga beayov shahar qishloqlarni yutmoqda olov, o'sha olis yurtlarda qon kechib hozir otang hayot uchun jang qilayotir. Ellarning erki deb, sof tilagi deb, jahannam nurafshon kelajagi deb, ofat solmasin deb olamga qotil. Uzoq o'lkalarda qon kechib hozir otang hayot uchun jang qilayotir. Sen uchun, men uchun, o'zi uchun emas, faqat o'zbek va yo rus uchun emas, butun yer undagi bor avlod uchun, dunyoda eng qutlug' e'tiqod uchun. Uzoq o'lkalarda qon kechib hozir otang hayot uchun jang qilayotir. Sen uxla yolg'izim, sen uxla qo'zim, bir nafas orom ol, ko'zlaringni yum. Tengdoshim, asrdosh birodar, kel bir on jim o'yga cho'maylik. Bu yerda yotibdi fidolar, kel uni gullarga ko'maylik. Bu yerda baxt bo'lsin, nur bo'lsin, bo'lmasin qoratin zulmati. Bu yerda yuraklar hur bo'lsin, qaytmasin u kunlar dahshati. Tengdoshim, asrdosh birodar, uyg'oq bo'l, hushyor boq olamga. Bu yerni quchmasin alanga, qabrida tinch yotsin fidolar.
Eşit, ingire yaptı anayı. Koltuk dayaklarının zahmıdan bu toprak yüreği paradır. Atom zondlarının vahmıdan. Eşit, çarla yaptı anayı. Koksida alalı ahferyat. Tengdaşım, asırdaş birader, kolunu bir. Kel yerge, kılaylı, kasem yok. Bulurmaz gel kesa har birimizge, tinchlik jangohining fidosi. Bu senga, bu menga, bu bizga 20-chi asr nidosi. Ey ona xalqim seni qudratingni kuyladim nomi doston olamga deb hurmatingni kuyladim ey ona xalqim seni qudratingni kuyladim nomi doston olamga deb hurmatingni kuyladim yashnagan bo'lsam abi gul bog'laringni tingki mehnatu g'ayratda topgan shuhratingni Donalardan biri tinchlik ko'zga ko'rinmaydigan eng katta boylik degan edi. Biz bu boylik salmog'ini hamisha teran his qilavermaymiz. Xuddi nafas olayotib havoning qadrini o'ylamaganimiz kabi osuda umr qadr-qimmatini yodimizdan qirq qilib qo'yamiz. Xonadonimiz to'rida savlat to'kib o'tirgan uyimiz farishtalari, bobo buvlarimiz urush yillari boshlaridan og'ir kunlar o'tganini va bugungi tinchlikni qadrlash zarurligini tez-tez takrorlab turishadi. Vatan istiqboli uchun kurashadigan fidoyi va jasur farzand bo'lib yetishingizni so'rab duo qilishadi. Assalomu alaykum bobojon. Assalomu alaykum jon. Obbo qizlarim, bizlarni ko'rgani kelibsizlar-da, yaxshi yuribsizlarmi? Ukangiz, oyingiz, dadangiz sog'-salomat yuribdimi? Ha bobojon, bizlar yaxshimiz. Ukamlar ham, oyim, dadamlar ham sog'-salomat yuribdi. Hali zamon ular ham sizlarni ko'rgani kelib qolishadi. Qizim, nega bir o'zing kelding? Ish qilib uyingdagilar bilishadimi? Ha, bu jon bilishadi. Bugun o'qituvchimiz bizni xotira xiyobonga olib bordi. Ziyorat domida nuroniy bobolarimiz, momolarimiz suhbatini tingladik. Shundan so'ng dugonalarim bilan to'g'ri bu yoqqa kelaverdik. Bobojon, siz ham urushda bo'lganmisiz? Yo'q bolam, biz unda yosh edik, ammo onalarimiz bilan birga front ortida mehnat qildik. Ha jon qizim, urush yillari juda og'ir damlarni boshimizdan kechirganmiz. Lekin vatanga sadoqat tuyg'usi hamma narsadan ustun bo'lgan. Barchamiz dorlamon kunlarning qadriga yetishimiz kerak. Dadamlar ham bu to'g'risida ko'p gapiradilar. Bayram munosabati bilan she'r yodlagan edik. Aytib bersak maylimi? Ayta qol qizim. Erta bilan turaman, salqin shabada esar, keng yurtimni ko'raman, ko'nglimda quvonch kezar, kaptarlarim ko'ray, deb boraman ohista, ozroq bo'lsa ham qo'shay, tinchlik ishiga hissa, uchiraman oq kaptar, intiladi ilgari, yarqiraydi qanotlar, oq samolyot singari, ko'z salaman har uydan, uchib chiqar oq kaptar, charx uradi osmonda, tinchlik deya solib jar, bilsin urushqoq jallod, qotil odamxo'r battol, tinchlik istar yosh avlod, katta kichik er ayol, urush bo'lmay jahonda, tinchlik bo'lsin barqaror, erkin uchsin osmonda, tinchlik qushi oq kaptar. Qadimiy bobo yurtim, qutlug' bo'lsin yaloving, o'ylay-o'ylay tashlagan qadam muborak bo'lsin, tag'in guvillab yongay, uchmagay qalb oloving, erk haqqiga ichilgan qasam muborak bo'lsin.
Vatan deganim bu yurak deganim, yurakka vatanim kerak deganim, vatan deganim bu yurak deganim, birov-birovga kerak deganim. Tinchlik qo'shig'in kuylaymiz. Biz baxtiyor el farzandlari, kelajakning tayanchi bo'lgan jannat makon yurt dilbandlari, tinch hayot nafasi ufurgan vatanimiz bog'lari go'zal, osmoni musaffo, havo ko'rkam, qushlar navosilar, tonglari go'zal, bobolardan merosdir bizga muqaddas yurt osuda hayot, asragaymiz qalb qo'rimizla, ajdodlar o'g'iti bizlarga qanot. Ko'p yashanglar qizlarim, she'ringizda aytilganidek, O'zbekistonimizdagi tinch va osoyishta hayotga hech qachon ko'z tegmasin. Yillar umrimizga qilarmi shafqat? Biror ish bormikan, aylagali yor, qayta tiklash mumkin, barchasin faqat qayta tiklanmagay o'sha xotirot. Ushbu kun o'tganlarni yana bir bor yod etib, osmonimiz musaffoligi, xalqimiz tinchligi yo'lida o'z jonlarini fido qilgan ajdodlar xotirasi oldida bosh egamiz. Yurtim ado bo'lmas armonlaring bor. Toshlarni yig'latgan dostonlaring bor. O'tmishingni o'ylab og'riydi jonim. Ko'ksing to'la shahid o'g'lonlaring bor. Yurtim, ko'nglingdek keng osmonlaring bor. Yulduzni yig'latgan dostonlaring bor. Osmonlaringdan ham didoringga zor. Jayrondek termulgan cho'lponlaring bor. Qo'ling qadog'iga bosay yuzimni. Onamsan-ku og'ir, olma so'zimni. Qaynbarglar yopib qaro ko'zini olislardan qolgan usmonlaring bor. Qurboning bo'layin ey onajonim. Sening faryodlaring mening fug'onim. O'tmishingni o'ylab o'rtanar jonim. Aytsam ado bo'lmas armonlaring bor. Ning akasi urushdan qaytdi. Qo'ltiq tayog'i bor, bir oyog'i yo'q. Rustam aytib berdi. Ataki payti tizzasidan olib ketgan emish o'q. Hol aka qaytganda to'satdan uyga o'g'li dedi jon deb chopib kelibdi. Ota quchay desa qo'li yo'q ekan. Tik turgan joyida yig'layveribdi. Darsga kelmay qoldi. Tunov kuni Talat. Muallim ursa turaverdi jim, dadasidan kelgan ekan qoraxat, hammamiz yig'ladik, hatto muallim. Onangizning ko'zlarida yoshmi armon, onalarning tinchligi deb berdingiz jon, tobitingiz orqasida O'zbekiston, siz yashaysiz mangu qalblarda. El qalbida buyuk insonlar qoldi. Metinday mustahkam iymonlar qoldi. Toshlar oqib ketdi. Ummonlar qoldi. Abdulla Qodiriy, Fitrat Usmon, O'zbek xalqining armoni qoldi. Tuprog'i zarvali mahshar eshigi. Ulug' yo'l poklikka yana bir qadam. Esimda qachondir mana shu yerda lolalar qo'ynida qolgandi enam. Xotira azizdir, xotira ilinch. Qadamimiz kutib yotar mushtoq yo'l. Bu uyda kimningdir otasi kutsa, kimningdir onasi kutar qadoq qo'l. Mangu olov yonoq xotira, yuraklardan o'chmaydi sira, o'tarlib-lib ko'z oldimizdan, goh tiniq, goh dahra, qadr nima, xotira nima, xotirasiz qadr bor dema, shahidlarga el-yurt hurmati, ehtiromi, cheksiz himmati, jasorating abadiy o'g'lon, sof oltinning baland qimmati, noming bugun zarvaraqlarda, har bir yurak qalb charoqlarda, mangu so'nmagay toki qalbimizda sen ardoqlarda omad qushi tanlagan seni unutmaysan hech birimizni yaxshilikka sarflangan qushni dunyo bilar o'zbek nomini bizdan faqat ozod yurt qolar o'zbegimda doim baxt kular yosh o'qari omading tilar dunyo bilar o'zbek nomini Tinchlik nomi o'zbegim o'zing, bajargaysan har aytgan so'zing, qo'ldan kelmas yotsiz bir ishing, dunyo bilar o'zbek nomini, hech bir yurtga qaram emassan, o'zbek nomi bizga keraksan, mening o'zim
o'zbek o'zingsan, dunyo bilar o'zbek nomini. Doim meni qo'llagan vatan, bolam deya allalar aytgan, sening sodiq qizing bo'laman, dunyo bilar o'zbek nomini. Xor bo'lmaydi hech qachon o'zbek, zor bo'lmaydi hech qachon o'zbek, buyuk davlat, buyukdir o'zbek, dunyo bilar o'zbek nomini. O'r nomus deb kurashgan o'zbek, o'z nomi deb kurashgan o'zbek, har birimiz o'g'il qizdek dunyo bilar o'zbek nomini. Yuksaklarga ko'taray seni, bilam deya atagin meni, ado etay farzandlik burchni, dunyo bilar o'zbek nomini. Hech yozishdan to'xtamas qo'lim, maqtash desa tiyilmas tilim. Ishlasam gar o'zbekcha yo'lim, dunyo bilar o'zbek nomini. O'zga yurtga bo'lguncha podsho, o'z yurtimda bo'layin gado. Allohimdan keldi bir sado, endi bir uchimni qilayin, etayin ado. Shamshod xizmat qiladi sizga, qo'lni oching siz ham duoga. Hech o'xshatmang bizni birovga, dunyo bilan o'zbek nomini. Tinchlik qo'shig'in kuylaymiz, biz baxtiyor el farzandlari, kelajakni tayanchi bo'lgan jannat makon yurt tulbandlari. Tinch hayot nafasin ufurgan vatanimiz bog'lari go'zal, osmoni musaffo, bahavo ko'rkam, qushlar nafasi ila tonglari go'zal. Bobolardan merosdir bizga muqaddas yurt, osuda hayot asragaymiz qalb qo'rimizda. Ajdodlar o'g'iti bizlarga qanot. Yer yuzidagi amakijonlar, shunday iltimos bordir sizlarga, chiqarman qurol oqmasin qonlar, kitob o'yinchoq bering bizlarga. Vatanni aslida vatan qilganlar, erk uchun jonlarin gulxan qilganlar, tillarin kessa-da, ko'zlarin o'ysa, bir-biriga dildan suxanlik qilganlar. Vatanni aslida vatan qilganlar, yovning yaxshisi yo'q degan ham ular, zog'ning baxshisi yo'q degan ham ular. Millatning ko'ksida bo'y cho'zgan chinor, har dilda ko'klamdek ko'karib kelar. Vatanni aslida vatan qilganlar. O'zbekning o'z qushi himolari bor, himo qanotida duolari bor. Muqaddas tuprog'in ko'ziga surtgay, o'z yo'li o'z so'zi tug'rolari bor. Dunyoda bitsin urush, yer yuzi ko'rmasin dog', gullasin shirin turmush, tinchlik bo'lsin hamma yoq. Yer katta, bizlar kichik, ammo bizlar ko'pchilik. Istagimiz yagona, barqaror bo'lsin tinchlik. Ba'zi urushqoqlarni insofga chaqiraylik, baralla ovoz bilan biz shunday hayqiraylik. Gullarga quyosh kerak, tinchlik kerak bizlarga, tinchlik kerak dunyodagi barcha o'g'il qizlarga. Hozir men sizlarga o'zim yozgan vatan haqidagi she'rimni aytib beraman. Vatan bu onamning mayus yuzlari, mehnatdan qoraygan qadoq qo'llari, ota-onam oldida o'sgan kunlarim. Vatan bu baxtiyor shodon onlarim, tashvish neligini bilmay o'syapman. Vatan tinchligidan bahra olyapman, osmonim musaffo, ziloldir suvim, abadiy mustaqil bo'lgan vatanim. Xotira o'zlikni anglashga, o'tmishni doimo yodda tutishga undab turuvchi muqaddas tuyg'udir. U orqali inson o'zidagi yaxshi xislatlarni qaror toptirib boradi. Muqaddas tushunchalarning barchasi xotira bilan tirik. Xotirani faqat o'tmishni unutmaslik, bugungi kunni to'g'ri tasavvur etish hamdir. Xotira insonni kelajakka yo ochiq ko'z bilan qarashga o'rgatadi. Qadrlash esa xonadonimizga fayzu baraka bag'ishlab qilayotgan ezgu ishlarimizga oq fotqa tilab turgan piru badavlat qariyalarimizni hurmatdan joyiga qo'yishdir.
Orzuingiz vatan tinchligi. Sharaflidir kasbu koringiz, saflaringiz metin zichligi, qudratingiz, kuch madoringiz. Vatanimiz sarhadlarining mudofasi va himoyasi, xalqimizning tinch mehnati va osoyishtaligini ta'minlash ishonchli qo'llarda ekan. Vatanparvarlarimiz va himoyachilarimiz baxtimizga hamisha omon bo'lsin. Quyosh nuri dilni yoritgan, ona zamin borini sochgan, g'amlar emas quvonch yig'latgan, serquyosh yurt kimda bor, bizga doim baxtlar yor. O'zing menga beshik bo'lding, baxtga eltar eshik bo'lding, har ishimga sherik bo'lding, serquyosh yurt kimda bor, bizga doim baxtlar yor. Alloh seni inom etgan, bu zaminda dono o'sgan, doim bizni dunyo ko'rgan, serquyosh yurt kimda bor, bizga doim baxtlar yor. Joni fido shamshod safar, senga mudom xizmat qilar, sendan albat qarzin uzar, serquyosh yurt kimda bor, bizga doim baxtlar yor. Endi davraga 4A sinf o'quvchisi Yo'ldoshova Kumushoyni taklif qilamiz. U o'zining xotira kuniga bag'ishlab yozgan she'rni o'qib beradi. Har yilning may oyida ziyoratga boramiz. 9-may kuni xotira kun qilamiz. Qarindoshlar yig'ilib, katta qozon osishdi. Osh damlab xo'p yeyishdi, ko'p tilovat qilishdi. Xotira va qadrlash. Tirikmizki bu odat, o'tganlarni ziyorat qilamiz, ko'p tilovat. O'tmishdan bizlarga eshitilar sas. Bir zum bu ovozga quloq tutsang bas, zamin aylansa-da, yillar o'tsa-da, xotira azizdir, qadr muqaddas. Azizlar, tinchligimiz, musaffo osmonimiz, mustaqilligimizning qadriga yetaylik. Hurmatli mehmonlar, bugungi xotira aziz, qadr muqaddas deb nomlangan tadbirimiz o'z nihoyasiga yetdi. Barchangizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Biz hozir 46-sonli maktabimizning o'quvchilari bilan birgalikda mahallamizda yashovchi 105 yoshli Parda momamizni 9-may xotira va qadrlash kuni bilan tabriklash uchun uylariga tashrif buyurmoqdamiz. Insofga chaqiramiz, baralla ovoz bilan biz